Assalomu alaykum, Hazorasp Avtopress obunachilari. 7 aprel 2025 yil navbatdagi pressni topshiryapmiz. Размер bilan tanishtirib o'tamiz yaqinroq. Размер i 1.40 ga 2.40 bo'ldi. Ramalarniki ramalari 8 sho'yli bo'lgan. Baquvvat pritseplarning resorlari 1,5 2 tonna bemalol bossa bo'ladi. Taglari буровой truba bo'ldi. Balonlari 14lik, 14lik balonlarni qo'yib berganmiz. Фаркоп elektromontajni qurib berdik. Taglarni bu old tarafidan molning bosh qismi chiqib turadigani bor. Taglar to'lanib hammasini ko'rsatib o'tamiz. Taglari 3-2 santimetr qalin qo'ldan qilib berganmiz. Mol tosh uchun bemalol 1,5 2 tonna yuk bossa bo'ladi. Bu Xorazm viloyati Hazorasp tumani Karvak qishlog'iga ketdi. Murojaat nomerlarimiz 99 dan 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84. Shu nomerlarga murojaat qilsangiz har xil turda prinsiplarimiz bor. Mana mol qo'y tashish uchun taylardan pol qilyapmiz. Konteyner variantlarimiz ham bor. Konteynerning tom qismi 2-2lik mana 2-2lik. Mana bu yerda alifonli variantlar yasalyapti icherida. Mol tashish uchun, otlar uchun har xil biznes yashayapmiz. Xudo xohlasa shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. E'tiboringiz katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.